boshlovchilarni yomon ko'radi? Ko'plab. Mana masalan Davron Kabulov. Kim? Kim? Davron Kabulov. Davron Kabulov janoblari. Nimaga? Onalar bilan talashgani uchun. Ne, men yomon ko'raman onalar bilan talashgan odamlar. YouTube'da ko'rib o'tirib shu narsaga ko'zim tushdi-da 40 minutli video. O'sha videoni oxirigacha ko'rdim. Ne, endi bu bilmayman, piar qilishganmi, nima qilgan bo'lishidan qat'iy nazar. Onalarga, ayollarga hech qachon tik qarab gaplash bo'lmaydi-da. Chunki bular ayol-da, onalar, onalarimiz-da bu. Kimdir onasi. Seni ham ona tuqqan, meni ham ona tuqqan. İkincisi. Nilufar sotib oldi-va. Bilasizmi, shunaqa holatlar bo'ladi, hayotda har bitta insonni karyerasida, ishida qoqilish bo'ladi. O'sha paytlarda sizda bir nimadir ruhiyatingiz pasayib qoladi-da. O'sha paytda bitta-ikkita xizmatga borganimda o'sha inson menga boshqacha muomalada bo'lgan. Uchinchisi Rayhon Ulasinova. Nimaga? Qanaqa narsa deb qarang, nimaga degan savolingizga bitta narsa, odam har bitta inson bir xil bo'lish kerak hayotda. Hayotda hech kim osmondan tap etib tushib yulduz bo'lib qolmagan. Hammani qiyinchiligi bo'ladi. Bu darajaga yetishga, misol uchun, men o'zim bilaman. Qanaqa yo'llardan o'tganman, siz bilasiz o'zingiz. O'sha Rayhon biladi, o'sha Nilufar biladi, Davron biladi-da. Bular boshlovchi, bular qo'shiqchini qo'llab-quvvatlab, chiroyli qilib e'lon qilish kerak. O'sha stolga kelganda, mana to'yxonalarda yoki bir konsertlarda mana stolga kelsa, baribir ayol kishi. Erkak kishiga assalomu alaykum deb qo'yish kerak. Mendan oldin Ulug'bek kelsa, Ulug'bek Rahmatullayev bilan "Oy, qalaysiz, yaxshimisiz, assalomu alaykum" deb yetti bukilib ko'rishyapti-da. Men kirib kelsam, menga qaramayapti. Yaxshimi shu? Mana etinglar, mana muxlislar, nima deb o'ylaysizlar?